Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, assalomu alaykum do'stlar, mani kanalimga xush kelibsizlar. Bugun mana man jigarim, ukaxonim Ayubxon bilan PvP qilaman. Bu o'zi hozir mani boshlab yubordi o'zi. Bilmaydiki, manda manaqa kamon bor, olov otadi. Mana olov bilan hujum qilamiz. Mana man. Aka, qanday yonyapti, chunki maniki ham. Qayerdan bilay maniki yonadigan Aka, sehr. mani ham yonadigan o'q olib bering. Yo'q, bermayman. Aka, xafa bo'ldim. Aa, ana точно tekkizdi. Xafa bo'ldim. Nima xafa bo'lasiz? Pompalog'im kim yutqizsa 100 blokda water drop qiladi. Qilmayman, man xafa bo'ldim. Ha, bo'pti, kamonni ishlatmaymiz, bo'pti, mana. Просто Yo'q, yoqadigan. Ha, bo'pti, hozir jigarlar, 1 minut. Jigarlar, mana jigarlar, mana bunga ham olib berdi endi. Yo'q, manda ishlamayapti. Sut nima ishlamaydi, тупой misiz? Ishlamadi. Unaqada oltin olmaysizda, boshqa nima ham Qani qilarsiz? oltin olma. Qani oltin ol. Mana. Aka, aka. Ha, bo'pti, jichcha beramiz sizga ham. O'ldim man. O'ldingizmi? O'ldim man, mana o'lyapman. Ha, bo'ldi, oltin olma beramiz. O'lyapman mana. Mana sizga 2 dona oltin olma yetadimi? O'lyapman. Ikkita oltin olma yetadimi? Ha. Mana, Men. ming. Ana. Mana. O'lyapman. Oling endi, chichmang. Yeng endi. Bo'ldi. Mana endi haqiqiy shafqatsiz jang boshlandi. Aka, mani hali jonim ketyapti. Ha, ketadi, lekin siz hozir anaqa siz joningiz yarimda qolmaguncha shu ish davom etadi. Oppa. A, yonyapman. Yonyapman jigarlar. Aka, nima yarimta qolmaguncha ketaveradi? Ha, shunaqada bu. Hozir o'zimga mana uni otib olay. Oppa, endi man fleshman. Menga hech qachon hech kim yeta. Mana uni ham mana endi man вообще balandga sakrayman. VHH. Mana ot ketaman deb sakrab qoch. E, mol, molda tuxumi, molvachchalar. Mana hozir molni hamma joyga sochib ketamiz. Mana. Oppa, oppa, qochamiz. Ayubxon, mollarni orqasidan kelsiz, mani topib olasiz bir balo qilib. Ko'ryapsizlarmi jigarlar, mollarni shafqatsizlar. Molni tuxumini oldingizmi? Ya, shuna paydo bo'lib qolibdi manda. Aka, Ha. bitta steak bo'lib qoldi. Ya, shunaqada olovi bilan shunaqada. Endi o'ynashsiz manga. Aka, steak qilaman. Steak, steak. Hozir Ayubxon, наказание ham bilasizmi? Kim yutqizsa 100 blokdan water drop. Endi hozir sekingina bunday. Aka, ko'rinmasdi damlama debmi? Qani ko'rinmaslik damlama? Menda yo'q ko'rinmaslik damlama. Sutingiz bormi shu? Yo'q, mana eshitdim. Sutim yo'q. Ha, menda ko'rinmaslik damlama. Voy, точно sel qildim, ko'rdingizmi? Mana men ovqat to'playapman peshindan. Ay, ovqatingizga ham chichqoq. Chiqardiman, qornim chiqardiman, qornim chiqardiman. Oppale. Mana. Speedrun, speedrun. 64 ta, keyin 40 ta o'qim. Bitta evay, it tupaga o'xshab chekir. Aka, bittaga bitta endi. Ha? Bunaqa. Aka, nima steak oldingiz? Hech nima qilmaydi. Aka, bering. Shuncha stekingiz bor, qizg'onchiq. Bering. Sizlarda ham shunaqa mijg'ov ukalaring bormi? Ha, bo'ldi, endi PvPni boshlaymiz. Yo'q, yo'q. E, mana menga farqi yo'q, jonga tegdi, cho'zib yubordingiz PvPni ham. Yonadigan kamon so'radingiz, berdim. Mana! Aka, Mana! E, menga farqi yo'q. Manda olovga qarshi damlama bor. Qani man qilinch. Yo'q, Oppa! Yo'q, mana qilinch. E, aldayapsiz har Aka, doim. yo'q, mana. Unaqada uzoqdan kamondan oting. Yo'q. E, menda stek paydo bo'lib qoldi, lekin buni yeyolmayapman. Ye, astag'firulloh, astag'firulloh. So'kinma! Bu videoni qizlar ham ko'radi. So'kinma, bu videoni qizlar ham ko'radi-yu. Sizlarda Oxiri menga qoch. Yo'q, yo'q, qoch sigir. Mana. Evoy, nabarotiga tezlik beryapti. Rahmat. Ishlaganimizga. Mana. Mana stekim bor, ikkinchi. 25, 20, 24, 24 nechi? Stop, stop. Aka, stop. Stop yo'q, stop yo'q. Aka, stekimni birlashtirib olay. Stekni birlashtirish. 24 ta stek beraman aka. Menga kerak emas tekiz. Menga PvP kerak. Aka! A, aytdimi, PvPdan keyin qurilishlar jangi. Aka, 48 ta, 48 ta, 20. Menga farqi yo'q, menda 59 ta sehrlangan oltin olmam bor. Menda yo'q. Bot. Bir kamonim bor. Стоп, meni Стоп, 1 minut. O'le, kamonim mana. Hozir. Ko'tiga tiqaman men. Kel нахуй, kel, kel, kel. Hozir. Qarasan, qarasan deb qarasan. Ey, men narsa yozib turarim, qisib turing. Narsamni yozib olay. Ey, yozib olay, narsamni qisib turing. Nima yozyapsiz? Ha, men narsa yozyapman siz uchun, zo'r narsa. Ey, ayib qolma, so'kinmayman, qisib turing. Mengacha uzoqqa qochishdaman. Bo'pti, baribir yetib olaman bir balo. Siz undan ko'ra chatda nima deb chiqib turganiga e'tibor berasiz hozir. Chatda hech nima yo'q. Hozir chiqadi-da, nima kirmayapti? Kerak paytda kir. Ha, ana kirdi. Qochdim men. Qochdim men. Qochdim men. Surdim men. Chiqdimi? Yo'q. Ona bola Ayubxon bob. Aka, qanday qilib yozdingiz? Qanday qilib yozdingiz? Buni aytmayman. Aka, aka. Ha, bo'pti. Qanday qilib yozdingiz? Mana uni bosing. Mana shuni chekirib yozsa bo'ladi. Mana do'stlar, sizlar ham yozishni bilmasalaring, mana uni Qanday? Короче, video cho'zilib ketdi. Jonga tegdi video. Keyin video tugasa o'zim o'rgataman hammasini bitta-bitta. Shuning uchun qisib turing. Qaytasiz o'zi ayting endi. Hozir bo'ldi, endi hayotda video chaqirmayman sizni. Bilib oldim fe'lingizni. O'zi videolardan zerikkanman. Abdurali Chiziqcha birga kirib obuna bo'lib qo'yishdi. Unutmanglar, u yerda ham men borman. Yuzim ko'rsatilgan u yerda. Shunaqa ekan. Bo'pti, Abdualiga kirib qo'yinglar. Mana shu ukamning basharasi bor. Bitta shorts bor, vashi kulgili. Anina buni asali bo'ladi. Men qochdim. Qaytasan, ay, sassiqcha. Kiraymi? Ko'rsatib ko'rsatmayman. Siqatib yuribdi. Men uzoq yuribdi. O'sha qayt. Sizni ko'rdim. Sizni ko'rdim, men sizni. Qaytasiz ayting, jigarim, iltimos. Men sizga zachirovni oltin olmalar beraman. To'qmaysiz. Ko'timni berasiz. Bo'ldi, ko'rdim, endi ambulatoriyaga admin qilaman. Qayerdanmidingiz? Ha, mana mollarni atrofida. Yugur, qani? Qani? Mana, ov mana. Ya. Aka, aka! Ko'rib bo'lmayapsiz qayerdaliginizni. Video cho'zilib ketdi deyapman. Ana, hozir u men bilan urushar ekan, ketdik. Molga qarata bitta zarba beramiz. Mol urgan tarafga qarab keling. Qani mol urgan? Mana mol, Mana shu uzoqlashib ketdim, to'g'risini ayting. Hop keling. Bo'pti, mana jun qo'yib berganman mana ikki. Jun? Ha. Qo'ydi jun. O'shani ustida turibman. Junni ustida. Ha. Qayt. Qo'ylar Dila onu asali va mana onu. Qo'y mana etdi ekan. Demak, yo'q, ko'rganim yo'q. Sizni Aytib yonimda bitta. A, ko'rdim. Ov mana. Men to'g'ri ketyapmanmi? Yo'q, qani, qanisiz siz? Men- Qaysi tarafdan kelyapsiz? Yonimda ikki taxta bor oldimda. Ha, demak to'g'ri ketyapman shekilli. Ya, ana siz yugurib yuribsiz. Topdimmi sizni? Anasiz. Qanisiz siz? Orqaga, ben orqangizga qarab yuring, anasiz. Men ko'rdim u mana, o zalatoy. Ana qarang, kamon. Ha, bo'ldi, ana ko'rdim. Hoppale. Kel. Kel biroch. Mana sen, o'l, jicha tepada ochgan. Mana senga. Voy, jicha qiyshiq ketdi. Mana, yut, mana yo'lingizga teng. Siz qancha bunaqa uzoqqa o'tyapsiz? Chunki men tepaga qarab o'tyapman. Mana shuncha. Voy, ana, точно deydi. Omali sizda shipi degan sehr bor-da. Nima deganingiz u? Agar men sizga uron bersam, u menga ham ketadi uroningiz. Agar sizga uron tegdimi? Ha, mana uron ketyapti o'zidan o'zi. Ana men sizni yoqdim. Zато siz ham unaqa qilyapsiz. Manimcha Yakun! Saytap qo'ydi. Bo'ldi, endi menda ham shunday. Endi men olovga qarshi. Aka, mani qilinchim yo'q. A, menga farqi yo'q. O'ldiravering. A, bo'ldi. Water drop qilish unchalik ham qiyin emas. Bir bo'pti, men yutqazdim, bo'ldi. To'xtang, Bo'ldi, yutqazdim. Unaqada qisib turing, o'ldirib olay. Aka, o'ldirishingiz nima keragi bor? Ha, obunachilarga qiziqarli kontent bo'ladi. Bo'pti. Joningiz nechta qoldi? Hali ko'p jon. Ursangiz yana qaytarib tirilyapti. A, unaqada aslahalarni yechib tashlang. E, hop, yonib ketyapman o'zi. E. Ana, bo'ldi, yechdim. Ha, bo'ldi. Endi yana bitta urin. Men sizni o'ldirdim. Bo'pti. Yo'q, nardi, nardi, nardi. Jigarlar, mana boshlayapti Ayub water drop qilishni. Давай, sakra. Kevra. Sakra, ana, ana, patsanjon. Yo'q, yo'q, yo'q. Bittada. O'xshadi, bittada o'xshadi. Ko'rdingiz? Men uncha munchasiga emas bunaqangi ishni. O'ldirib olmay. Yo'q, yo'q. O'ldirmang. Ay. Bo'ldi, video tugadi, xayr. Aka. Ha, bo'ldi. Endi Bering narsalarni. Endi bu мир bizga kerak emas. Endi yangi мир qilamiz. Плоский qilamiz. Endi quruvchilar jangi qilamiz. E, yangi мир yaratsam ham eski мир ga kirib qoldi. Yo'q. Ha? Yo'q. Ha, mana дополнительно плоский создать мир. Ya, bo'ldi, ana yangisiga kirdi. Hozir. Endi kirdingizmi? To'xtang, narsalarni tashlab olayman. To'xtang. Hozir birinchisiga qishloq qurish deymiz, xo'pmi? Hozir ikkinchisi. Aka, qishloq qurishma. To'xtang, birinchi bedrockni olib oling. Bedrockli anaqa qilmaymizmi? Oti nima edi? Ha, mayli, bedrockli devor kerak emas. Uzoqqa borib yetadi-yu. Ha, bo'pti, uzoqqa boramiz. Yo'q. Tashlab.